Mazza qildimning navbatdagi soni. Diqqat, mazza qiling. Dunyolarni bersayam, ikki ko'zingni bermaysan. Ikki ko'zingni berganga nega shukur qilmaysan? Shukur. Malika Avazova qaytdilar. Ajib dunyo. Hatto tahoratda nechta farz borligini bilmaydigan qiz mahrga gelik so'rayapti. Bugun yana uch kishimiz. Baxtiyor Yusupovni biroz toblari yo'qligi munosabati bilan uchtamiz. Shifo bersin, shifo tilang. O'qing, olim bo'lasiz yoki olimlarning onasi. Kimning gapiga maza qildingiz? Izohlarda yozing. Asadillo, Malika yoki Akmal.